Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aka ukalar. Bugungi reyslarimiz, xudo xohlasa, mana 22 may kuni reyslarimiz amalga oshirib qo'yilgan avtobuslarimiz Toshkent Krasnodar, Toshkent Saratov, Toshkent Volgograd chiqayotgan прямой reyslar Abu Saxiy masjidi har kuni reyslarimiz, seshanba va juma kuni прямой reyslarimiz bor. Avtobuslarimizni ichki sharoitlarini ko'rsatamiz. Ko'rib turganingda, avtobuslarimiz yangi мойка bo'lib, чисто bo'lyapti. Konditsionerlarimiz ishlayapti, televizorlarimiz bor. 24 soat kameralarimiz ishlab turadi. Ручной bagajda 5 kilogacha sumkalarga qo'ysanglar bo'laveradi. Zaryadga qo'yadigan joylar, даже mana сиденья lar komfort, bemalol yotib ketsanglar bo'laveradi. Damni olib, televizorni ko'rib, Wi-Fi, hamma sharoitlari bor. Toshkent Krasnodar, Toshkent Saratov, Toshkent Volgogradga chiqayotgan прямой reyslar haftada ikki marta, seshanba va juma kuni, 22 may kuni bugun reyslarimiz amalga oshirib qo'yilgan. Kimga shunaqa ishonchli nomerlar kerak bo'lsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomatlar. Mana sho'pirimiz ham. Aka, necha kunda borib kelyapsiz Krasnodarga? 2,5 sutkada yetib boryapsiz. Ham hech qanaqa очередь lar bo'lmayapti. Ko'rib turganingiz, sho'pirimiz o'zimiz 2,5 sutkada, xudo xohlasa, kirib boryapti. Krasnodarni Красный площадь igacha olib boryapmiz. Kimga shunaqa ishonchli nomerlar kerak bo'lsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat.